G'ulomjon Yoqubovni xonadonlariga keldik, azizlarim. Hozir kiramiz, mana ko'ramiz. Qani, yuringlarchi, bir sizlarga bir ko'rsatib qo'yay deydiyu. Qani, qani, ey Ravshanxon aka, mumkinmi? Mana G'ulomjon Yoqubov xonadoniga keldik, o'rtoqlar. Qani, bismillah rahmonir rahim. Hormayli yigitlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Charchamasdan Sog'intirib yashagim kelar, a? E, qoyilman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Boringlarga shukur. Tuzukmisiz? Qani, yuringlar. O'tkir hoja. Qani, yuringlarchi, azizlarim. Mana полный обзор qilaverasiz mana. Mana G'ulomjon Yoqub xonadonlari, azizlar, ko'ryapsizlar. Mana, o'rtoqlar, bu sanatoriya, profilaktoriya bo'lib yotibdi, azizlarim. Mana, ko'ryapsizlarmi? Ha! Hadi okey. Assalomu alaykum. Muzaffar, yaxshisiz? Sog'liqlaring yaxshi? Botir aka. Yaxshi.